Hozir esa navbatni, ya'ni ko'ngil ko'taradigan, kayfiyatni ko'taradigan badan tarbiyasi beramiz. Bu oddiy badan tarbiyasi emas, ya'ni raqs uyg'unligidagi badan tarbiyasi beramiz. Ya'ni Respublika Xoreografiya maktabi o'quvchilari hozir bugun kelishgan bizni ko'rsatuvimizga. Marhamat qizlar. Marhamat. Bir sınab ko'ramiz. Qani shu qizlarga o'xshab harakat qila olamizmi yo'qmi? Lekin bu Allah, rahmat. Maza qilib raqs tushganga hech nima yetmaydi.